کاشکی ایده کاشکی ایده بو دعانه جمعی که انسانلرگه یتکز آلسم اللهم یستغم جای نماز یوقم نماز هر نفسم ذکر بولسن اللهم باشمدن آیاغمگه قدر yoshligimdan bugunimga qadar hayotimdan mamotimga qadar barcha gunohlarim uchun tavba qildim. Allohim, o'liming haqdir. Azroil alayhissalomni menga tabassum ila yuzlantirgin. Ko'zimni nurini, aqlim shurini, qo'l va oyog'im kuchini, butun vujudim quvvatini olib qo'ymagin. Allohim, nazarim ibodat Sükutum tefekkür, sözlerim zikir bolsun. Köz açıp yümgünge kadar bizni öz nafsimizge taşlap koyma Allah'ım. Her nefeste tilimni zikirden, kalbimni şükürden ve aklimni fikirden ayırma Allah'ım. Ailemge yamallik istegenlerge özün kifaya kılgin. Paskeş namertlerden bizni uzak tutkin. Günahlara avf etilgen siddiqlardan bo'lishimizni nasib ayla Allohim bizni ularni suhbatiga zikr halqalariga vosil aylagin Allohim onadan tug'ilgandek pok holda senga yuzlanishimiz uchun o'zingga iltijo qilamiz bizlarni solih qullaringdan qilgin amal daftarimizda savobi to'xtamaydigan amallardan yozilishini nasib etgin Naim cennetining varislardan bo'lishimizga o'zing ko'mak ber Allohim. Ota-onamni o'zing af et. Ustozlarimni rahmatinga noil ayla. Qabrda yuzimni qaro qilib qo'yma Allohim. Bu dunyoda ichganimiz zamzam, u dunyoda esa kavsar bo'lsin. Bu dunyoda yurgan yo'limiz hidoyat, u dunyoda esa sirot bo'lsin. Bu dunyodan olganimiz go'zal axloq. U dunyoda esa baroat bo'lsin. Bu dunyoda kirgan yerimiz Makka yu Madina, u dunyoda esa Jannatu A'lo bo'lsin. Bu dunyoda ziyoratlarimiz Baytulloh, Quddusi Sharif, Arofat, Mino va Muzdalifa, u dunyoda esa payg'ambarlar majlisi bo'lsin. Bu dunyoda nazarimiz kaloming, u dunyoda esa jamoling bo'lsin Allohim. Ikki dunyoda taqvo, solih amal va go'zal axloq hamrohimiz bo'lsin. Zurriyotlarimizdan dunyoda ko'z quvonch, oxiratda esa izzat toji olaylik Allohim. Zurriyotlarimizdan dunyoda ko'z quvonch, oxiratda esa izzat tojini olaylik Allohim. Dasturxonimiz ilm, suhbatdoshimiz olimlar bo'lsin. Bu dunyoda do'stlarimiz haq ahli va g'arib miskinlar, u dunyoda esa payg'ambarlar jamoati bo'lsin. Allohim, dunyoda izzat bilan yashashni, vafotda shahodat bilan ketishni, qayta tirilishda esa hisobsiz jannatga kirishimizni nasib aylagin Allohim. Ummati Muhammadga izzatini qaytarib ber. Izzatini qaytarib ber. Izzatini qaytarib ber Allohim. Allohim, ushbu vaboni yomonligidan bizni saqla. Uni bizdan, yurtimizdan, xalqimizdan, ummati Muhammadning barchasidan, jamiki insonlardan va ushbu duoyimizga Amin deya qo'l ochib turganlardan yiroqlagin. O'zing qodiru mutloqsan Allohim. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Amin. Amin. Amin.